Büyüğümüz 4 yarım ya 3 yarım büyüğümüzü dekor panel kıldık. Tepesi dekor plast. Tüy montaj, devol, demontajlar barısını bitirdik. Kondisyoner razvedka, uyga ro'zg'orga foydalangan razvedka, televizorimiz ilgani barcha narsalarni o'rnatdik. Uyimiz polni o'tib yutil qilingan steklavata bilan. Yani termiz qilib uy qilindi. Uyimizni poli yog'och pol. Radiator qo'yilgan. Ushbu uyimiz to'pli pol bo'lgan, laminat pol bosilgan. Radiator ham qo'yib qo'yilgan qo'shimcha. Uyimiz razmeri 3,5 ga 3,5. Eshiklari akfa. Alyuminiy oynalarimiz plast. Dvayna aynak qilingan. Tuy montaj boshqa barchasi o'zimiz qo'limizdan chiqqan. Shu yerga shift qo'ydik. Ichkarida tushimiz bor, tushimizni svetiga, tentlariga, uylarimizga, aristonga barchasiga oddiy-oddiy avtomat qilingan. Bu yerda hammamiz suv yonadi. Ventilyatorlari barchasi bor. Dimoxodlari. Mana bu parvoz kabinamizni ko'rasiz, tent motorlari. To'pli polni shlyankasidan montaj qildik, ekonomichni qilib. Mana bu to'pli polniki, uy va dush uchun. Mana bu narsani barcha musulmon oilasi biladi, bu tahoratxona. Uyni ichiga tahoratxona qildik, dush qilib. Akvini o'rnatdik. Oynalari bilan bu yerda ortiqcha jihozlamaganmiz. Sodda qilingan. Muslim va muslima birodarlarimiz uchun mana bunaqa chiroyli holatdagi tahoratxonalarimiz qurildi. Kranlari pastroq o'rnatildi. Suv tushadigan joyi ham chuqurroq qilindi, albatta tahorat mustahkam bo'lishligi uchun, suv sachramasligi uchun albatta. Bu tahoratxonamiz razmeri 60 ga 40, chuqurligi 25. Suv tashqariga sachramaydi, shunda bu tahorat olganda u yerdan qo'lingizdan tushgan suv o'zingizga qaytib sachramasligi uchun chuqurroq qilingan. Hop. O'rta peregorodka, yeshilika. Dushimiz samodelka qilib dush ustiga qildik. Shlyangasini pastroqqa qo'ydik, bu yerda hojaxonani uchun qilingan. O'tirib olib yuvinganda ham, yosh bolalarni cho'miltirganda ham bo'yi bemalol yetadigan holatda qilingan. Mana bu unitazimiz. Uyni ichiga qishni kunida sovuqda qiynalmaslik uchun tualetgacha o'rnatib ketilgan. Dushimiz razmeriga keladigan bo'lsak 1,5 ga 1,70. Hop. Razvalkamiz 1,5 ga 1,5 razmerida bo'lgan. Burchakda uyni mehrobga qilindi, shuning uchun mana uni plastr qilib mehrob chekasida devorlarda o'rab ketdik. Yana bir narsa, bularni barisi kontrol kran bilan ulangan. Bu bir suv qo'yib yuborib shlyankasi yo bir joyi bir korxol bo'ladigan bo'lsa, kontrol kranlarimizni burab suvlarni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Svetil yorilishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Usta xizmatchimiz kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Keyingi videolarda xudo xohlasa, ko'rishguncha.